Qadrdonlar, sizlar uchun Ferre brendidan ikki xil ko'rinishga ega bo'lgan original gaz plitalarimizni olib kelib qo'ydik. Ko'rinishlarini ham ko'rishinglar mumkin. Bittasi to'rttalik ko'zi gazlik varianti, ikkinchisi bo'lsa bitta ko'zi электрический, uchta ko'zi gazlik varianti. Bemalol xohlaganinglarni tanlab olishinglar mumkin. Sifati juda ham zo'r, 3 yil kafolat beriladi. Turkiya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan bo'ladi. Gaz plitalarimizni ustidagi reshotkasi o'rgimchak to'riga o'xshab, zich qilib original чугун dan ishlangan. Yana духовка lari keramika bilan qoplangan. Umuman pishiriqlaringizni kuydirib yubormaydi. Oynasi ikki qavatli bo'ladi. O'zida gradus funksiyalari ham bor. Зажигалка chiroqlari bor. Ustki paneli bo'lsa zanglamas, original нержавейка dan ishlangan bo'ladi. Gaz plitalarimizni narxini aytadigan bo'lsak, narxini atigi 185 dollar evaziga qilib beramiz. Bemalol заказ berishinglar mumkin. Bizada yetkazib berish xizmatlari ham bor. Yoki do'konimizga kelib, o'zinglar ko'rib, sifatini tekshirib, tanlab olishinglar ham mumkin. Yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.